assalomu alaykum va rahmatulloh alloh taolo insonlarni yaxshilikni qabul qiladigan yomonlikni suymaydigan undan chetlanadigan bir fitratda islom fitratida yaratdi va ana shu fitratga mos ravishda amri ma'ruf nahiy munkar qilishni buyurdi buyurdisizlarni ichingizda dinga da'vat qiladigan yaxshilikka buyurib yomonlikdan qaytaradigan bir jamoat bo'lsin ana o'shalar najot topguvchilardir dedi va ayni shu xislat bilan islom ummatini maqtadi sizlar insonlarga foydasi tegadigan eng yaxshi ummatsiz chunki yaxshilikka buyurasiz va yomonlikdan qaytarasiz va ollohga iymon keltirasiz yaxshilikka buyurib yomonlikdan qaytarish nasihat qilish alloh taologa bo'lgan iymonni hosil qiladi mana shuning uchun ham alloh taolo o'ziga bo'lgan iymonni amru ma'ruf nahiy munkaridan so'ng aytdi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar agar bir munkarni ko'rsang qo'ling bilan qaytar kuching yetmasa tiling bilan eng kamida diling bilan o'zlari ham doim bunga amal qilib hayotlarida buni ko'rsatib berdilar sahobalarga va'z qilsalar ularga ollohni tanitsalar bu majlisda qatnashganlar bu majlisda qatnashmaganlarga aytsin ularga ham o'rgatsin derdilar bir qishloq yoki shahar islomni qabul qilsa ularga amri ma'ruf nahiy munkar <laughs> qilish uchun sahobalardan birini jo'natar <laughs> edilar <laughs> alloh taolo bizlarga qur'onda bir <laughs> voqeani ibrat uchun aytib beradi banu isroilga shanba kuni baliq tutishlikni harom qildi ular <laughs> allohning bu buyrug'iga hiyla qilib juma kuni to'rt tashlab yakshanba kuni baliqlarni chiqarib olishdi buni ko'rgan qolgan insonlar ikki toifaga ajraldi bir toifa ularni bu munkaridan qaytardi ikkinchi toifa esa ularni qaytarib nima qilasiz alloh taolo o'zi ularni azoblaydi yoki halok qiladi dedi alloh taolo hiyla qilganlarga qo'shib ularni munkardan qaytarmaganlarni ham azobladi ularni tirik layin maymunlarga aylantirdi faqatgina nahiy munkar qilgan toifagina omonda qoldi demak biz o'zimizni qutqarishimiz uchun ham o'zimiz omonda qolishimiz uchun ham amru ma'ruf nahiy munkar qilishimiz kerak mana shu jumladan bo'ladi o'zaro iymonlashish ilm halqalariga qatnashish ilm majlislarini tashkil qilish kundalik suhbat mavzularimizni ham faqatgina dunyoviy o'tkinchi narsalar bilan to'ldiravermasdan din haqida islom haqida allohni tanish borasida suhbatlashishimiz kerak salaflarda ham o'zaro iymonlashish nasihat qilish bor edi ulardan bir kishi iymoni zaiflashganini his qilsa solih inson oldiga borar undan nasihat talab qilardi mana shunday voqealardan biri bir kishi solih inson huzuriga borib nasihat so'radi agar sen gunoh qilmoqchi bo'lsang ollohni yerida yashamagin haligi kishi hayratlanib so'radi qanday qilib ollohni yerida yashamayman butun yer ollohnikiku allohni yerida turib unga gunoh qilasanmi seni uyingga kelgan mehmon senga yoqmaydigan ishlarni qilsa uyingda qolishligiga rozi bo'lasanmi yana nasihat qiling agar gunoh ish qilmoqchi bo'lsang uning rizqidan yemagin qanday qilib uni rizqidan yemay butun rizq allohnikiku uning rizqidan yeb turib yana unga gunoh qilasanmi yana nasihat qiling agar gunoh ish qilmoqchi bo'lsang olloh seni ko'rmaydigan joyda qilgin axir alloh taolo meni har yerda ko'radiku alloh seni ko'rishligini bila turib unga gunoh qilasanmi ba'zan to'g'ri yo'lni tanlash imkoni bo'la turib xato ishga qo'l uramiz ba'ziga da'vatga quloq solishni xohlamaymiz unga oyatlarimiz tilovat qilinganda bu o'tganlarning afsonasi xolos dedi xuddiki kunimizda eskichadan gapiryaptida deb quloq ilmay ketishadi kalla yo'q balki ularni qalblariga o'zlari qilgan gunoh amallari singib ketdi o'rnashib oldi gunohlarda bardavom bo'lish qalbni qotiradi yaxshilikni qabul qilmaydigan qilib qo'yadi alloh taolo barchalarimizni hidoyatidan adashtirmasin